Intervyu olamiz trenerdan. Shu yerda shug'ullanayotgan bolalar to'g'risida. Ikkinchisiga qarab ketyapmiz. Eng quloqsiz bola. Ha, bagir. Eng aytganini qiladigan bola. Kichkinalardanmi? Kichkinalardan. Muhammad Sodiq, ana ketyapti. Orqada. Kattalardan. Telefon eshigini olib. Eng sadoqatli. Buddinda baratari. Oxiriga aylana. Eng шустрый o'yinchi. Ha, keldi ana. Jeki Chan bor edi. Eng driblingni kuchligi. Abdulloh. Ana birinchida ketyapti, yettinchi xona. Abdulloh, qo'ling ko'tar. Ana yetyapti. Orqada qoravoy. Endi oxirgi savol. Eng Tormozimi? Aka uka bir-biriga mehrli qarayapti. Akasini oyoq kiyimini boylab qo'yapti mana hozir ukasi.